Assalomu alaykum, Xorazm eksklyuziv obunachilari, aziz yurtdoshlar. Urganch ko'na bozorindamiz. Bugun nov vajda tushgan ekan ko'na bozorga, nov narsalar sotuvda. Birgalikda ko'rib chiqamiz va narxlarni ham bilib sizlarga yetkazishga harakat qilaman. Imkon boricha sotuvchilarni telefon nomerlarini ham qoldirib ketamiz. O'zlari beradigan bo'lsa. Har doimgidek sizlardan bir dona like bo'lsin. Boshdan like so'rayman. Keyin bizlarni ko'rib kuzatib boravering. Kanalimizda yangi kuzatuvchi bo'lsangiz, kanalimizga подписаться bosib, obuna bo'lib qo'yishdan unutmang. Faqat o'zingiz uchun foydali va manfaatli videoroliklarni ko'rib borasiz bizning kanalda. Urganch ko'na bozorini manzilini bilmagan obunachilarimiz, yurtdoshlarimiz uchun gelib ko'rmagan obunachilarimiz bo'lsa, manzillarni tushuntirib ko'rsatib o'taman, azizlar. Bu yan tarafimiz yine yo'lni oryani Rasenter giyim bozor bo'ladi. Hozir yine ulug' mashina o'tib ketdi. Ining, oldimda turgan. Shu sari здания lar Rasenter bozori, buyum bozor, giyim bozor. Men turgan joydan bu yan tarafda yana mashinalar kelib turibdi. Bu yan tarafdan kelib turgani Chorraha, Sulton Mayramning choyxonasi, avvalgi Sulton Mayram choyxonasi chorrahasi bo'ladi. Chap qo'lda Baxmal Group, ya'ni eski шелкомотальный fabrikani ko'chasi. Shu yerda svetofor. Baxmal Groupning ro'parasida yuridik texnikum hozirgi avvalgi transport kollej bo'ladi. Shon tarafdan kelaverishingizda Rasenter bozorga o'tmang, svetoforda yana o'ng aylansangiz shu yerda asfalt ko'cha boshlaydi. Haftani har yakshanba kuni katta bozor bo'ladi. Eski tuski narsalar, yangilar ham bor ularning ichida. Hamma narsa bor, izlaganingiz topasiz bu ko'na bozorda. Ining. Bu yan tarafdan ham kelsa bo'ladi, stadion tarafdan kelasiz, bundan kelsangiz. Xullas, dim bilmasangizda so'rab surishtirib kelsangizda, shu yerda yana haftani har yakshanba kuni katta bozor bo'ladi. Haftani boshqa kunlar ham bozor bo'ladi, lekin yakshanba kuni katta bozor bo'ladi, aziz yurtdoshlar. Ko'rib chiqamiz birgalikda. Nov narsalar bugun bor ekan. O'zingiz uchun kerakli izlagan narsalaringiz bo'lsa, qo'ldan kelsa, xudo xolasa, sotuvchilar ham nomerlarini so'rab qoldirib ketamiz. Ha. Katta bozor. Avtoxolodilnik 12 volt 1 million 100 ming so'm. Почему? Да, можно. Это мотор. Ha, motor. Мотор это мотор. Это O, necha sutka tutib beradi? Necha sutka, сколько сутки saqlab beradi? Вот это если чуть-чуть это делает, вот это машина же, машина вот это все это мотор же. Ничего, ничего. Мотор вот сюда это, ставится, мотор ставится. Вот это. Вот и ставится. А. Понятно, понятно. Цена Да, это холодильник. Это российский холодильник, нет? Это российский холодильник. Российский. Производство. Да. Телефон номер дать? Телефон номер дайте. Ну, если что, позвонить. Кто нужен, вы позвоните. Telefon etadilar sizga ko'rib. Telefon nomer qoldirsangiz. 97'lik. Aha. 97'lik 201 07 48. А я тоже записывает, да? Да, записываю. Еще что есть еще? Вещи, что? Перфоратор. Цена. Это Сколько? 300. Ладно. Так. Aziz obunachilar, Urganch ko'na bozorni chan tarafına girdik. Chan tarafına girib kelish yerinden bir manzilni tushuntirib o'taman. Ya ben taraf Deshandan ko'rib turganlaringizdek, bu yerda darvozasi bor. Yasintir bozori. Shu darvozasidan girib, o'ng qo'lga qayrilasizlar. Shu ichonida ro'zgor uchun sizlar uchun kerak narsalar bor. Nima narsalar bor ekan ko'rib chiqamiz. Sizlardan bir dona like bo'lsin. Ayşe aka qarmang, assalomu alaykum. Vasabing necha so'm bu? 400 deb turibmiz. Kelishib berasizmi? 350. Чистый aybi yo'q. Yurt turibdi. Nima bu? Ayis ekan bang. Ayis vasabi. Bular ham sizdanmi? Bu 150 mi? 150 ming so'm buning. 100. Oydin yurt turgan narsa. Kolaskalaring. Bu 400 mi? Buning. Bu ham 400 ang. Endi ayollarimiz uchun посуда lar rost qadimgi kasa choynak tarelkalardan yine Oysha akamizda bor ekan. Paxta gulli choynaklar necha so'mdan bo'ldi? 10 ming so'mdan ang donasi. Qaytib berasizmi mana? Ko'proq olsa qaytib beraverasiz. Kasalar necha so'mdan bo'ldi? 1000 so'mdan ang. Qadimgi kasalardan. Voh, voh, voh. Bizani bolaligimiz o'tgan kasa choynaklar bular yine. Ya da tushib ketadi. Bu choynaklar ham shundanmi? Necha so'mdan? Bormi shuni baholam? Ha? 10 so'm. Ang. O'zi standart choynaklarning hammasi 10 danmi ya? Paxta gulli bo'lsin, boshqa. Rahmat sizga. Tarelkalar 4000 uchardan berib turibdi ekanlar. Kasalar shu, kasalar ham shu 1000 so'm. Bu neneng bokal chashkalar 1000 so'm ekan bu. Fujurlar sekin. 5000 so'mmi? Молодец. Qopqoqlar ham bu yana dinli. Qopqoqlar necha so'm berasiz? Choynak qopqoqlar 4000, 3000. Ko'pincha qopqoqqa yo'qoladi. Choynaklarni yine shu apikamizda bor ekan. Yana bunning kastrullar bor, sirchali. Necha so'm shu? Kastrulkalar 40. Bu 40 ang. Silabcha yine. Silabcha nang? 30 ming so'm. Chanoqlar ham bor. Ko'rsatamiz desak, plastmas chanoq, u har xilisidan bor yine bulan. Necha so'mdan boshladi? 4 mingdan necha so'mgacha bor? 20. 20 ming so'mgacha bor. Bankalar ham bor işte. Молодец. Rezvoli bankalar ham bormi yana? Bankalar necha so'mdan bo'lib turibdi? 1 litrliklar 2, 2 litrliklar 3, 1 litrliklar 2000, 2 litrliklar 3000 ekan. 3 litrliklar 4 dan bo'ldi. 3 litrliklar 4000. Oh, qoshiq vilkalar yana. Yana güzel. Alyumin emas. Necha so'm bu? Bular? Necha? 1000 so'mdan ang vilkam shu. Gap yo'q. Telefon nomeringiz qoldirasizmi? Aysha aka? Kerak odam bo'lsa telefon aytib kelib ko'rib olaveradi. Bu nima edi bu? Ha, u odam nima edi? Xinami? Benzindeki yok, ya o'ylandi. Necha so'm bu? Alyuminmi bu? Alyumin, 100 ming so'm. Buni ne neler ham bor ekan, tumchalar ham. Chamadonlar ham. Qani esa nomeringizni ayting. Keling. 93lik. 93, 115, 93 115 89 67. Ajabchi. Hammoqchi kassa qarang. Ana shuni ichidan kerak vajangiz bo'lsa, arzon kasachaniklarmi, shu ko'rsatganlarimiz, ana ichondan bor ekan bankalar. Aka ukamiz bilan xabarlashaverasiz. Aziz opa singillarimiz, savdongizni bersin. 3 diljekli vasabiyatdan keyin yana bir xarajat qo'yib ham haydab ketaveradi. Kichkina bolasini mindirsam bo'ladi ekan. Necha so'm shu? 1 million. 1 million, ay. Yurib turibdi aqchisi. Toza, hali просто birov подарка berdilar, ular ishlatmay. Ha, yurmagan shunday, yurmagan. 1 million skuterning. 4 million deb turibmisiz? 5 million 200 a? Gel. Bu kolyaskining Kolaskani 200 so'mga beraman. 200 ming so'm. Просто chang bosib qoldi bu. Turaver. Lekin siniq buniq ya narsa расход yo'q. 200 ming so'm edi. Berish kerak. Gap yo'q. Samokat ham turibdi, yana tayyor buncha so'm. 50 so'm. Vay. Nomeringizni qoldirasizmi? Kerak odam bo'lsa aloqa. 99. Aha. 134 43 45. Adım Davron. Ya. Kime kerak bo'lsa shu narsalardan telefon otaverasiz o'zingizdan. Savdongizni bersin ha. Yaxshi. Shuning bilan aziz yurtdoshlar, qadrli obunachilar, Urganch ko'na bozoridagi iloji boricha ko'rsatmagan joylarimizni, chiqarma narsalarni ko'rsatishga harakat qildim. Ko'pincha shu har doimgi kelgan narsalar sotilmay turgan, sotuvda turgan narsalar ekan. Bozor unchalik emas bugun. Shunday deb aytavering, sotuvchilar ham kam, oluvchilar ko'rdim ham kam. Shuning uchun ichki tarafdan ham, ichondan ham bir ko'rsatmagan joylarimizni tushirib ko'rsatishga harakat qildim. Deshon tarafdan ham chiqarmagan, ko'rsatmagan narsalarni ko'rsatishga harakat qildim azizlar. To'g'ri tushunasiz umiddaman. Sizlardan birdan like. Bizani qo'llab-quvvatlab turavering. Bizani ko'rib, kuzatishda davom eting. Xudo xohlasa siz uchun foydali kontentlarni chiqarib borishga harakat qilamiz, ijoddamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.